Ijtimoiy tarmoqlarda yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi Gentra rusumli avtomashina haydovchisi Urganch shahrining Gurlan ko'chasida amaldagi yo'l harakati qoidalarini chetlab svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'ida yo'lning qarama-qarshi tomonida harakatlanganda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtash ishorasi beriladi. Haydovchi ushbu qonuniy talablarni bajarmasdan noma'lum tomonga katta tezlikda harakatlanadi. Avtomashina salonida bo'lgan yo'lovchilar haydovchidan transport vositasini darhol to'xtatishini so'rashadi. Haydovchining xatti-harakatlarini mobil telefoniga tasvirga olib, ushbu haydovchiga nisbatan qonuniy chora ko'rilishi yuzasidan Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qilishadi. Taksi zakazatdik. Bizara Gentra mashin keldi. Keyin biz unga minnik uni yonida naparniki bor edi. I Rayhon bozori yonida Gaylan to'xtatishiga qaramin, haydab ketdi. Biza tushirib bering bizani deb ogohlantirishimizga, i talab etishimizga qaramasdan bizani Yangi bozor tumanida noma'lum joyga olib borib, tashlab ketdi. Darhol yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ushbu transport vositasi va haydovchining shaxsiga oydinlik kiritildi. Qoidabuzarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asosan huquqbuzarlik sodir etganligi yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilib, qonuniy qaror qabul qilishlik uchun sud organlariga yuborildi. Mazkur holat jinoyat ishlari bo'yicha Urganch shahar sudida ko'rib chiqildi. Haydovchining qilgan qoidabuzarligi muhokama qilindi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksi 245, 309, 310, 311 moddalarini qo'llab sud qaror qiladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 1.8.5 moddasi 2-chi qismi bilan bog'liq soqolish miqdori 340 ming so'm 10 barobarini qoldiradi. 3 million 400 ming so'm jarima jazosi tayinlandi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-chi moddasi tartibida uzr kesib, og'irroq ma'muriy jazoni nazarda tutib, sanksiya doirasida bog'liq soqolish miqdori 340 ming so'mning 12 barobari, ya'ni 4 million 80 ming so'm jarima jazosi tayinlandi. Yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan olib borilgan profilaktik tadbirlarga qaramay, hamon haydovchilar tomonidan qoidabuzarliklar sodir etilayotganligi achinarli holat. Unutmaylik, yo'l intizomni yoqtiradi.